20 asrning birinchi yarmi alohida o'rin tutadi. Negaki bu davr ma'naviy ma'rifiy intilish harakatlar avj olgan palla edi. Aslida bu yangi davrning boshlanishi bo'lgan. Adiblar Cho'lpon, Fitrat, Abdulla Qodiriy, Oybek, G'afur G'ulom, musavvirlar Chingiz Ahmarov, Rahim Ahmedov, Ural Tansiqboyev, Benazir iste'dod sohiblari Yetim Bobojonov, Karim Zokirov va xalqimizning turli sohalarda jonbozlik ko'rsatgan taniqli farzandlar qatorida o'zbek ilm fanining faxri, g'ururiga aylangan Habib Abdullayev, Malik Nabiyev, Muhammadjon O'rozboyev, Sa'da Sirojiddinov, Obid Sodiqov singari ziyoli olimlarni ham tilga olish o'rinli bo'ladi. Obid Sodiqov kimyogar olim, jamoat arbobi, O'zbekiston Fanlar Akademiyasi akademigi, mehnat qahramoni. Bugungi dastur ilm fanni hayotining mazmuni deb bilgan, o'zbek ilm fanini tashkil etib dunyoga tanitishda ulkan ishlarni amalga oshirgan bu fidoyi olim. Uning kimyo sohasida tutgan o'rni, hali hanuz dunyo olimlarining tahsiniga loyiq olamshumul ixtirolari, ilmiy izlanish, qizg'in mehnat faoliyatiga havas ila unga ergashib, muvaffaqiyatlarga erishgan farzandlari, shogirdlari haqida. O'zbekiston Fanlar Akademiyasining Biorganik kimyo instituti tashkil bo'lganiga hozir 50 yildan ko'p vaqt o'tdi. Biorganik kimyo fanini asoslarini yaratish, uni rivojiga o'zini hissasini qo'shish va olingan natijalarni respublikani iqtisodiyotiga, sohalariga qo'llash vazifasi bilan shug'ullanib keladi. Fanlar Akademiyasining akademigi, buyuk alloma, buyuk kimyogar olim, buyuk jamoatchi Abdusodiqov Sodiqovning sa'y harakatlari bilan ularni ushbu fanni rivojlanishini oldindan ko'ra bilganlari bilan bu institut tashkil topgan. Ilmda yangi yo'nalishlar ochish, biorganik kimyo sohasidagi yangi izlanishlarni olib borish, ularni fanga, ayniqsa fundamental fanga ahamiyatini izlab topish, qolaversa olingan natijalarni nafaqat respublika, dunyo miqyosida olingan natijalar asosida yangi preparatlar, dori vositalari yaratish, yangi qishloq xo'jaligi uchun preparatlar yaratish, qolaversa shu biologik faol birikmalarni organizmdagi mexanizmini, nima sababdan u organizmda ma'lum bir funksiyani bajaradi, shuni chuqur izlanishga qaratilgan laboratoriyalar tashkil topdi. Mana bu izlanishlarni albatta ilmiy rahbari sifatida Obid Sodiqovich Sodiqovning rahnamoligida ularni ilmlarini shu vazifalarni yetishga qaratilganini alohida ta'kidlab o'tish kerak. Obid Sodiqov O'rta Osiyodagi o'simliklarni tekshirib, 100 dan ortiq moddani ajratib oldi. Ko'plab preparatni sanoat miqyosida ishlab chiqarishni yo'lga qo'yishda olimning hissasi katta. 67 yilda bitirganman. Shunday bo'lib qolganki, yer qimillagandan keyin biz 1 yil Moskvada o'qiyamiz. 67 yilda universitetda o'sha biz Obid Sodiqovich tashkil qilgan kafedrada tabiiy birikmalar ximiyasi laboratoriyasida men laborant bo'lib kirganman. 77 yilda 75 yildan shu institut qurishga boshlangan. Dey keyin 78 yilda bu institut bo'lgan, hali atdel biorganika ximiya institut bo'lgan. O'sha vaqtda endi Obid Sodiqovich yetilu ko'p marta Moskvaga borardi uzulanib. Har xil masalalarda. O'shanda men ko'rardim-da bularni obro'lilarini. Mana o'sha Moskvada 10 ta agar akademiya turgan bo'lsa, har bittasi bilan bir gaplashib, hammasi
şu Abdusadık işine gəpləşəmən deyib intilərdi. Mən indi Abdusadık iş hazıram yəqanələ. Uşu vaxtiyəm yəqanə Kotta Akademiyyəni akademiyyidirlə. Başqa adam bulmadı uşaqa akademik. Kotta Akademiyyəni akademiki yox bizə də. Urtası deyəm yox bu. Bizənin nəsli uzə alimlərinin nəsli. Mən indi uşa alimlər deyəm bu səm min yıl aldın. Uşa Biruni, Al-Xarazmi, uşaqlarını, Lubiyyini, xalisəyiz, xalimasəyiz, bizənin nəsildə uşaqlarının genləri var. Uşaqa Uzbeylə, alimliyə etidarı qatdış bir yan. Alim, Allah'ımələ buğam bizədə. Hər xil sahədə şunaqa uzgi yaraşı liderlə buğam. Mənə indi uşaqla matematika sahəsini alınə deyən bu səm, akademik Sirajdinov, Sərim Saqov, kimya sahəsi bula deyən bu səm, bir neçə akademiklə payda buğam uşa vaxtda. Energetika sahəsi deyəm, bu akademiklə uşa vaxtda qiyin vəziyyət buğandan qatdi nazar, Jüdiyəm qob iş qıbləşkən. Jüdiyəm uluq-uluq alımlar uzu bulardı. Mənə Xəbib Abdullahi, Sabır Yunus, iş etiylu. Uşaların qatarı da Abdusadık işəm uşa qatarı ki kirardılar. Hər daim navatır idilər. Yengiliyi bulsa, Abdusadık iş əlbəttə bunu içiyə kirib, bunu uşa uzvarını, qaraşlarını mən başınaqı qılış gerək edib. Bu vaxtı da ilim juda qadrlanardi. İlmiy odamlar juda ham qadrlanardi. Hozir ham qadrlanadi, lekin u vaqtda bir fluktuatsiya bo'ldi. Kosmos osvoyeniyasida biz birinchi bo'lamiz deb olimlarga juda ham katta imkoniyatlar berilardi. Ko'p narsani u olimlar qilib ketdi-da, o'simlikni gen muhaddisini nima birinchi bo'lib boshlaganlar endi paxtani 79-yilda shu narsani qilamiz deganlar. De ustiga yaxshi olimni taklif qilyamiz biz. Deyə oşa, xər bittəsi qanaq qılıb şu məsələni qılış gerək, deyib qatda dəqlat qiyan. Absatör əkə bar, Abdükarimov. Şunlu zor əkəlləşin ki, bir əmizə deyib, şu məsələni Absatör əkə gibirildi. Oşan samarası mənə yengib navla. Endi en qızoğunu mə, bu genni özgərtirib nav çıxazırdı. Mənə xazır bütün Uzbekistanda parla 1, parla 2, parla 3 xəmbəsi Maşali navla bo'lgan. Endi Sattor akani o'zidan tashqari o'quvchisi mana Ibrohim Abdurahmonov o'shani chuqur o'rganib, hozir mana UNESCO'ning premiyasini oldi, akademik bo'ldi. Obid Sodiqov tashkil qilgan maktabda hayot uchun muhim bo'lgan fiziologik faol tabiiy birikmalar va ularning organizmdagi funksiyasi o'rtasidagi bog'lanish chuqur o'rganildi. Qizig'i, bu ilm dargohidagi saboq hamma uchun bir xil boshlanar. Olimning o'zi ham unga amal qilgan. Anani albatta laborantlikdan boshlaridagi ishchi, o'sha odam rahmatli ham o'qiyotganlarida studentlik paytida 31-yilda universitetga kirganlarida kechqurunlari laborant bo'lib, endi oila katta yordam berishim kerak, katta o'g'ilman qilib odam laborant bo'lib ishlaganlar. Men o'zim 6 yil institut bitirgandan keyin laborantman. An'anaviy ishni shundan boshlardik. Shu yerda endi har kuni polam yuvaman. Kerak bo'lsa musor yig'aman, har kuni 30 litrlik kastrulda bo'tqa pishiraman, chunki kastramizda hali oq kalamushlarni boqishadi. Ularni hali tozalayman, kataylarini yediraman ovqatini. 6 yildan keyin juda jonimdan to'yib, adi iltimos, ayting, menga ham domlalik joyini berishsin desam, yo'q, so'ramayman qizim, oyoqqa o'zing turgin deb deyarli har doim o'zimizga tashardi. Bir tomondan hozir tushunsam, to'g'ri qilgan ekanlar, qiynalma degan, qaysi ish bo'lsa ham to'g'ri yo'l topib, imkon qadar shu davlatimizga ishlab beryapman. Men o'zim oliy ta'limda 53 yillik domlaman. Birov bizga yordam bersa, otamni nomlarimni katta bo'lsak, baribir bir joyda qoqilardik. O'shanga aytamanda, biz otam rahmatli baribir talabchang bo'lib bizga juda mehribon ota bo'lganlar.
Lekin talep ham zo'r qo'yardilar. Shunga javob berishimiz kerak edi. Bir narsa topshirib berdilarmi? Ertalabgacha qilib berish kerak. O'xlaymanmi, yotamanmi, yotmaymanmi? Ular so'ramasdilar. Voy bolam, qiynalib qo'ymaysanmi? Qachon qilar? Yo'q, yo'q. Voy, iltimos, mana shuni qilib qo'y. Xo'p, bo'ldi. Shu bilan tamom bo'lardi. Ertalabga tayyorlar. Shu o'rganish umrbod bizimdan hammamiz bilan bo'ldi. Olimlik uchun shart bo'lgan 3 omil bor deydilar. Birinchi omil olimlar qadrini bilish. Ikkinchisi olim bo'lish uchun borini sarflash. Uchinchisi vaqtni qadrlash. Obid Sodiqov birinchi omilni dasturlamal bilgani shogirdlarining xotiralaridan yaqqol sezilib turadi. Domlam bilan ishimizni boshlaganimizda men Moskvada o'qib yurdim. Moskvada Puchina degan biologiya fanlari bo'yicha fanlar akademiyasi markazi bor edi. Stajyor bo'lib, tezda ishimni bajardim, fan nomzodi bo'lib o'shatni himoya qildim. De, o'tdi domlalar bo'ldi, shu yerda ishga qolasan, shu yerda ishga qolasan deb mana ishga ham qoldi shu yerda. Men bir yaqin mana bir odamim bor edi. Ломоносов МГУ-ның профессоры, Устынюк деген профессор. Домыламлам жида яқын екен ұлы адамлар. Домыла хар Москваға келгенлерді, ұмыла мәслихат қылар екен, үшәрішер екен. Де, шо, мана ман яңғы институт ташкіл қуамман, манға кадрла керай, ұнақа дегенде, е, бияды бітті, өзбе егіт үріпті. Ошаны бір шақырып, бір гәпләші, манымшы сізге мақыл болады. Deb aytgan ekan. Domla endi u paytlarda xizmat kvartiralari ham bor edi Moskvada. O'sha yoqqa chaqirishgan mana borganman. Ancha gaplashib o'tirganmiz. Adin Tohirjon endi Moskvada yurishi ham mayli yaxshi-yu. Lekin o'z vataningga qaytgin. Vataningga kerak. Menga keraksan. Birga ishlaymiz. Senga o'xshagan yosh yigitlar men yig'ibman de. Katta ishlarimiz turibdi. Katta maqsadlar bor. O'shalar amalga oshiramiz dedilar. Men o'yimga qo'ng'iroq qildim. Dadamlar bilan maslahat qilib, albatta qaytasan. Nima qilsan u yerda qolib ketasan. Tezroq qaytgin deb mana qaytib keldim deb. U 75-yinchi yillarda bo'lgandir bu gap. Mana billa o'sha paytdan keyin billa ishladik. Bitta yangi tashkil bo'yapti institut. Uni kelajagi juda katta. Institutda rahbari bo'lib, Fanlar akademiyasi prezidenti bo'ldi. Prezidentni ham qolaversa imkoniyati ham katta endi. O'zini institutni yaxshi qilish uchun uskun asoblarni yig'ib, ana shularni uskun asoblarni yig'ganda ham biz hammamiz qatnashdik. O'z fikrlarimizni aytdik, domla o'z yo'llari bilan uskun asoblarni olib berdilar. Katta mana shu biz o'tirayotgan binoni Mesal, ko'pirtirib aytsam ham, biz o'zimizdan qo'limiz bilan kirdik. Qurilishda domla har hafta, menimcha esi yanmasam, chorshanba kuni prezidentdan bu yoqqa kelardilar, yarim kun biz bilan bo'lardilar. Har hafta kelganlarida Senin degan quruvchi bor edi, bosh quruvchi. O'shani chaqirib, biz ham bilan majlis qilardilar. Qanaqa kamchilik, qanaqa nima. Mayda-chuyda masalaga ham katta e'tibor qilardilar-da. Seninga aytardilar, he, qishda suv bo'lsin, bino. Yozda salqin bo'lsin. Bolalarim ishlaydi masjidda. Sharoit tug'dirib bergin bularga, deb qattiq gapirardilar. Haqiqatda shunga amalga oshildi shu narsa. Bergan kimyo institutiga men 1974-yilda oldin biokimiya institutida ishlardim. O'sha ishlaganimda asosan mana ilmiy qiziqishimiz, ilmiy yo'llanishlar, ilon zaharlarini o'rganib, ulardan biologik aktiv moddalarni chiqarib, biokimyoviy tomondan shuni tibbiyotda ishlatish maqsadida edi. 73-yillarda bo'lim
tashkil bo'ldi. Biorganiya kimyo bo'limi har xil mutaxassislarni, ximiklarni, biohimiklarni, farmakologlarni, fiziklarni taklif qilganlar Italiyaga, Rim shahriga. Nobel laureati laboratoriyasiga Rita Levi Matanchini degan professorga yubordilarki, sen borib o'sha laboratoriyalarda yangi qaysi metodlar, qaysi yo'llanishlarga ular asosan ahamiyat beryapti. Qanchalik metodlarni shu bizga olib kelish mumkin. Biz o'sha vaqtda ham har xil zaharlarni ishlagandik. O'sha vaqtda zardob nimasini antizardob antisivirtkalarni chiqarishimiz kerak edi. Men Italiyada 3,5 oy bo'lib, o'sha yerdan ko'p yaxshi metodlarni olib kelib, shu laboratoriyada tashkil qilganmiz. Institutimizda xorijiy mamlakatlardan hamkorlikda, Moskvani biorganik kimyo institutidan hamkorlikda xalqaro biorganik kimyo simpoziumi o'tkazilgan. Obisadagi shuhrada tashkil qilib, bu simpoziumga butun dunyo bo'yicha berdi. Italiya, Fransiya, Yaponiya, Xitoy, hamma joydan biorganiklar, biohimiklar kelishgan. Hamda 7-8 ta Nobel laureatlari kelishgan. Ularni butun akademiyaning institutlariga oborib, akademik polling degan bor edi. O'shaki bizning institutlarga kelib, ko'rib, suhbatlashib hech kim ularni nima qilishga o'zlari laboratoriyaga kirib, o'sha vaqtda O'zbekiston faniga men faxrlanardimki, mana shunchalik katta baho bergan. Obod Sodiqovning ajoyib oilasi, farzandlari bor edi. Alisher va Komila ota-izidan borib, kimyo sohasi olimi, fan doktori bo'lishdi. Ikki ukasi Karim va Rahim Tillayevlar ham kimyogar, olim. Zani o'zi oilada otamni kasbini faqat o'sha Alisher ukam rahmatli shu institutda ishlardi, laboratoriya müdiri bo'lib, professor bo'ldi, kimyogar bo'lib. Men biofakni bitirganman, institutga kiribotman. Adam Milliy universitetda unda rektor, ular 58dan 66gacha rektor, unda O'rta Osiyo universiteti deyilardi. Sabu hozir endi O'zbekiston Milliy universitetiga aylangan nom. Shu yerda 3 kun hujjatimni quchoqlab yurdim. Qachonki navbatim yetib boradi deb o'sha qabul komissiyasi hujjatimni oladi. Kelsam, oxiri yetdi. Navbatim kirsam, yo'q, rus guruhiga kira olmaysiz. O'zbek guruhiga hujjatingizni topshiring. Men topshira olmayman o'zbek tilida. Og'zaki imtihon, kimyo, fizika qila olmayman desam yo'q, kira olmaysiz. Oxiri yarim soat yo'l borib, oyoqlarida yalinib yuvotganimdan keyin oxiri ko'rdi, ketmaydi bu qiz deb. Oxiri rus guruhiga hujjatimni oldida shuna qilib kirganman. Kichkina ukam bor, ula endi Ulug'bek degan. U haligi sal boshqacharoq sohani tanlagan, chunki yurist bo'lgan, u ko'p yil ishladi institut filosofiya pravo institutida himoya qilganmiz hammamiz. Alisher sal ko'proq doktorski ham qiluvdi rahmat. Mana o'zimni o'g'il qizim bor, qizim yurist bo'ldi, o'g'lim tuproqshunoslik fakultetni bitirgan, sal bo'lsa biologiya daxil joyi bor. Alisher rahmatlini o'g'illari ham sharshunoslik institutini bitirgan, hozir 3ta bolasi bor. Qizlari Qunduzxon, ular onamning otini qo'yganmiz. U anchadan beri Dubayda turishadi. Bolalari 2tasi u ham menejment marketingga qiziqib institutni bitirishdi, Avstraliyadagi institutda. Mana shunaqa qilib hozir avaralar o'zi umuman bu sohadan ketib qolishdi. Firmalarda ishlashyapti. Kichkina ukamni 3ta bolasi bor, Ulug'bekni, ularni endi 3chalasi ham yuridik fakultetni bitirishgan. Ular endi sohasi bo'yicha ular ham ishlaydi.
Havaskar zgulik xususiyat har bir insonda bor. O'sha fazilat tabiatida mavjudligini kishi bilmasligi, to'g'rirog'i bunga e'tibor, ahamiyat bermasligi mumkin. Ammo atrofdagilarning nazaridan chetda qolmaydi. Obid Sodiqovning havas qolaversa, taqlid qilishga munosib yuksak zakovati, odamlar bilan muloqot qila bilish, insonlarni faqat yaxshi jihatlarini ko'ra olish, kishilarga faqat ijobiy ma'lumot berish qobiliyati bor edi. Shunday ekan, olim chuqur hurmat ila yodga olinishiga ajablanmasa ham bo'ladi. Otamni eslasam, men uchun uni juda ham hali mehribon ota edi bizani oilaga. Yana hayron qolganim, hali qancha ish bo'lsa ham, har xil vaziyat bo'ladi, ishxonada o'yda sezmasdik. Shu odam charchab keldi-yu, voy anu nerim buzdi. Yana bitta odatlari bor edi. Hech qachon haligi mana birovni urishdilar, baqir chaqir qilmasdilar. Ishda ham shu ahvol, uyda ham. Eng hali katta urishgani bo'ldi. Sizni hozir gaplashmayman, chiqib keting dirdekanlar ishxonada. Ertasi kun birinchi odamni ko'rib qolsa, birinchi salom berardilar. Unaqa kiyikam ushlamaganlar, voy, ha yaxshimisiz, ishingiz ham bo'ldi. Shundan aytardilarki, rahbar hech qachon baqir chaqir qilish kerak emas. Bu bo'lmaydi. Xo'p, odam adashdi. Gapirdingmi, tushuntirdingmi? Ertasi kun eslatmagin. Hech qachon gapirmagin, ya'ni o'sha gapni qaytarib deb o'rgatardilar. Hozir endi yoshim katta bo'lib tushunyapman. Odam bizni to'g'ri tarbiyalagan ekan. 58-yil 12 yasharmiz. Men 12, ukam rahmatli Alisher shu institutda ishlagan. U 6 yashar, shu tayamchi otam qaysi ishlarda bo'lsa ham uyga har kuni 6:30-7 da kelardilar. Otam biz uchun shunaqa yaxshi kulib turadigan ota bo'lganlar. Bo'lmasam endi hoch tushunmayotmanki, qanaqa joylarda ishladilar, qancha ko'p odamlar bilan ishladilar. Endi qiyin bo'lgan u. Har xil vaziyatlar bo'lardi. Lekin buni hech qachon uyda sezmaganmiz. O'sha kechqurun keldilarmi? Ha, kulib kirib kelardilar. Uy bir pasda bayramga aylanar edi. O'sha 6:30-7 ga onam rahmatli tayyorlanib, stolni tuzardik. Odam kelishini nima qilardi? Endi hozir aytaman, o'ylasam o'sha tarbiyalarga ham qancha ahamiyat bergan ekanlar. To'g'ri tarbiyalagan ekanlar, uncha qiynalmadik bu hayotda. 4-5 yasharmiz, hali maktabga ham bormaganmiz. Bizamna endi odamni ota-onalari turardi, oyi-doda derdim. Bir ayol bizda onam aspiranturada, biz maydaroqmiz endi hali kichkina. Shutda bir ayol yordamchi sifatida uyimizda yashardi. Bir kun shu esliman hozir ko'p hali oldingi paytlarida o'sha ham tarbiya deydi. O'tiribmiz u ayolam kechqurun o'tirib ovqatlanib o'tirsak, ukam rahmatli Alisher shakar choy ichkisi keldi. Hali roza liketib turdi odam, roza o'tiring. Siz ham ovqatlanyapsiz ishdan kelgan. O'tiring. Yoki sizlar ikkalingizdan kim shakar choy ichaman dedi. Bor shakarni o'zing olib kel. Bilib qo'yinglar, bu ayol bizani uyda faqat ota-onam uchun yashayapti. Sizlarga u hech qanaqa majbur emas bir narsa qilishga. Hamma odam o'zining ishini o'zi qilish kerakdi. Donishmandlar aytadilarki, olimlarning go'zal xulqi dunyoga kamxarjlik, kamtarligidir. Olim shundoq ham badavlat. Chunki ilm qadri baland, qimmatbaho narsa. Ahli ilmlarning haqiqiy boyligi aqli salohiyatida. Obid Sodiqovich o'zlari birinchidan nihoyatda kamtarindilar. Nihoyatda komusiy bilimlari bor edi. Tozalangan biologik modda bo'lsa, oqsil shuni toza holda ajratish uchun konstruktorlik byuro bilan birgalikda mana asbob yaratildi, elektroforez degan, shu kosmosga kosmonavt Grechka va Jenibekovlar
kelib, qanday qilib ishlashni o'rganib, ular kosmosga chiqib, shu eng toza moddani ajratib olishga. Domlani nasihatlari, domlani bizga ko'rsatilgan yo'llanmalar, mana shu g'oza bilan ishlash, qanday qilib seleksionerlarga bizni o'zimizni kimyoviy, biokimyoviy usullar bilan yordam berishimiz mumkin. Deb hozirgi kunda bizi institutimizda va bizning laboratoriyada aborilayotgan ishlardan biriki, Obid Sadiqovichga bergan nasihatlari, yo'llanmalarini inobatga olib, g'o'zani yangi sortlarni chiqazganda biz ko'ryapmizki, qanchalik bular mana shu stresslarga chidamlik yoki chidamsizlikni biz eng oldindan ajratib beryapmiz. Yillar o'tadi. Odamlar ham yillar bilan ketadi. Lekin insonning hayotga muhabbati cheksiz va abadiy. Hayotni yanada mazmunli va go'zalroq qilish, munosib iz qoldirish istagi zamonlar osha mangu yashaydi. Domlalar yoshligi uchun chiqardilar. Ana o'sha narsa men o'ylaymanki, menda bor shu narsa. Yanishmasam shu narsa bor. Laboratoriyam hammasi yosh yigitlar, yosh qizlar. Bu birinchi. İkinci, hiç kaçan adamların hava kımakını. Hiç kaçan. Katta işlemesen ya, katta cahiladan, kalda. Aldınca, de mesela yetişke, bittesi, kança, ana kaladan otup aldınca keladı. Uşanda, bakırıp, şakırıp, kımakın. İştip, yardım kıldayız. Qo'lingdan kelsa yordam ber. Bo'lmasam yaxshi gapirib chiqasiz borgin. Mashaqdan gaplar bor edi. Ashlan men harakat qilmayman. Bizda ham shogirdlarni chiqasdik. Ular hammasi domlani navari shogirdi. Men bilan qayta-qayta gapiraman. Men sizlarga mayli rahbarman, lekin o'ta turib tilib yo'da. Navari shogirdlar sizlar, bilib qo'yinglar. Bularning nomlarini asraylar, ehtiyot qilinglar. Qarab-qarab qadam tashlaylar. Deb gapiraman.